Hokimlarga video murojaatlar bilan chiqaman. Samarqand viloyat hokimi Adiz Boboyevga murojaat qilganimizda Ishtixon ko'prigi masalasida muammomizni bartaraf qilganlar, rahmat aytamiz. Kattaqo'rg'on tuman hokimiga Alijon yo'lidagi muammomizni bartaraf qilganlar, rahmat aytamiz. Endigi yana murojaatimiz Samarqand viloyati Bulung'ur tumani hokimi, Samarqand viloyati Jomboy tuman hokimlariga. Sizlarning o'zlaringizni adilni ichkarida tuman markazlaringiz bor. Negadir xalqaro ahamiyatga ega M307 yo'liga ham tuman markazlar qildingizlar, chegaralab olmish bilan. Shopirlarga qulayliklar yoki xalqqa qulayliklar tepadan, pastdan peshxodlar qilib bersanglar bo'ladi. Svetoforlaringiz hech qaysi knopkasiz shularni qilib bersa, yo'limiz cho'zilib ketdi. Sizlarning yo'llaringizda vaqtimiz o'tib ketyapti. Hokimlari video murojaatimizga albatta javob berishlaringizni talab qilamiz. Nega sizlar tuman markazi qildingizlar? Olmish chegaralab ham avariyalarni kamaytirib bilganimiz